Bir odam 22 yoshda o'qishni bitirib, 5 yil yaxshi ish topolmay yurgan. Bir odam 25 yoshda o'z kompaniyasiga asos solib, 50 yoshda vafot etgan. Bir odam 50 yoshda o'z kompaniyasini ochib, 80 yoshgacha yashagan. Kimdir KFC'ni birinchi franshizasini 62 yoshda ochdi. Kimdir uylanmagan, tengdoshlari уже bolalarini uylantiryapti. Kimdir uylangan, lekin baxtsiz yashayapti. Kimdir 20 yoshda millioner bo'ldi va 30 ga borgungacha hamma pulini davolanishga ketkazdi. Kimdir 20 yoshda kasallanib yotib qoldi va 30 ga borgungacha tuzalib, millioner bo'lib ketdi. Kimdir 31 yoshda islomni qabul qildi va 7 yil musulmon bo'lib vafot etganda Allohning arshi larzaga keldi. Birodarim, siz hech kimdan qolib ketmayapsiz, chunki siz o'zingizdan boshqa hech kim bilan poygada emassiz. Undan qolib ketyapman, bundan qolib ketyapman deb siz chalg'ib qolyapsiz. Alloh rizqni hammaga o'z vaqtida beradi. Siz hozir qilishingiz kerak bo'lgan ishni yaxshi qiling. Hozir oldingizda turgan vazifani zo'r bajarish bilan band bo'ling. Boshqalar necha yoshda nimalarga erishayotgani sizga umuman farqi bo'lishi kerak emas. Oldingizdagi odamlar hamma narsaga erishib, sizdan o'tib ketayotgandek tuyulishi mumkin yoki siz o'zingizni hech narsaga erisha olmayotgani uchun hammadan qolib ketayotgandek his qilishingiz mumkin. Birodar, siz hech kimdan qolib ketmayapsiz, o'tib ham ketmayapsiz. Ayni vaqtida ketyapsiz, birodar. Shunchaki hozir qilishingiz kerak bo'lgan ishni yaxshi va puxta qiling, birodar. Barakallohu fikum.